xiyonat qiladigan bo'lsam, siz shu yerdaligingizda xiyonat qilmasam kerak. Bu nima degani? Men yo'qligimni xiyonat qilmoqchimisan? Dadasi qo'yvaring. Sanjar, jahlimni chiqarma, tushundingmi? Hoy, hoy. Sanjar. O'zingni bos, nima qilyapsan? Qo'yvar, aralashma. Bo'ldi, bo'ldi. O'tir. Mani hurmatim yo'qmi? Men ketgandan keyin uraverasan o'sha xotiningni. O'zingni sal bosib ol, o'rta. Aralashma, aralashmagin jasur. Kechasi bilan xulolmay chiqdim. Umuman o'ylab o'yimga yeta olmayapman. Ichimni itirnab yotibdi. Tushunaman, do'stim. Hozir senga og'ir. Bobom meni nuqul esu yo'q deb so'kardilar. Bobom to'g'ri aytgan ekanlar. Men o'zim ham boshida shubhalandim. Keyin o'ylab qoldim. Nimaga asoslanib bu gap so'zlarga ishonmayman? Gumon Iymondan ayiradi deyishadi. Ehtiyot bo'l, do'stim.